2022-yilda ishlab chiqarilgan zo'r holatda Bessin T55 kelib qoldi. Salonda o'zlaring bilasizlar 20 mingdan tepasida turadi. Juda ham ko'p reklama qilganman. Eslasalaring o'sha Shag'al bozorida ham tut yumshoq balon 2022 43 ming yurgan. Tiniq holatda kraskasi почти toza, orqa bagajda kichkina petnosi bor ekan. Muqarrab kojinli salon, 9 klimat kontrol, sidi abagrev, hamma narsasi bor. Semenli katta mashina. Olib maza qilib minasiz. Muqarrab monitorda qarang, kattaligini, mazzaligini T55 da. Olasiz, prosta minasiz. 2022 tiniq holatda turibdi. Mana shu orqa bagajida mana shu yengil kraskasi bor ekan. Kelasidan ham tekshirib olasizlar. Bu ham tiniq holatda zadniy kamera sensorli datchik, расходi oz. Panorama lyuki hamma yo'g'i joyida. Mashinani olasiz, prosta minasiz. 2022-yil 45-43 ming yurgan, narxi 360 gradus kamera, narxi aka aytayapti. Uka siz obunachingizga 16700 dollar berib boraman deyapti. Like bosib, video tarqatib, kanalga aloqaga chiqib obuna bo'lib qo'yishingiz esdan chiqmasin.